Erkak kishining ishi yurishmay qolsa, ko'ziga dunyo tor ko'rinib, kindik qoni to'kilgan uyiga ham boshi sig'may qolarkan. Sherali ishlayotgan to'quv fabrikasi xususiylashdi-yu, u sakrasheniyaga tushib, bir haftacha bo'ldi uyda o'tirib qoldi. Qani endi yegan ichgani ichiga tushsa. Bo'zchining mokkisiday hovlida borib kelib yurgan. Nari borsa ko'chaga chiqadi. Odamlar ola qarayotgandek, barmog'i bilan nuqul uni masxaromuz qilib shivirlayotgandek tuyulaveradi. 10 yil bir sinfda o'qib, shu tuproq ko'chada tepishib katta bo'lgan sinfdosh do'stlariga ham yurak yutib gapira olmaydi. Go'yo og'zini ochgudek bo'lsa, uchta bolangni qantarib uyda o'tirgani uyalmaysanmi? Le, quruq gap quloqqa yoqmaydi. Hech bo'lmasa shaharga borib mardikorlik qilsang-chi, erkak, deya tanbeh berib qoladigandek. Mardikor emish. O'zicha g'udranib tomorqa taraf yurdi Sherali. Shaharga borish uchun ham pul kerak. Qayerdan olaman? Xotin ham endi bir kamingiz mardikorchilik qilishmidi? Qo'ying, bir amallab kunimizni ko'rarmiz. Ishning urug'iga o't tushmagandir deyishi tayin. Mana, borimni bolalarga kiyim-kechak qildim. Yaxshiyam xotin bog'chada ishlaydi. Hech qursa kechki ovqatni o'sha yerdan tashib turibdi. U tomorqadagi pomidor, bodringlarga suv tarab andarmon bo'lib, kunni kech qildi. Tushlikka xotini xosiyat qoldirib ketgan bir kosa sutga non bo'ktirib yedi. Yaxshi o'tiribsizmi dadasi? Qosh qoraya boshlaganda bolalarni yetaklab xosiyat kirib keldi. Sherali 2 yashar qizchasini, keyin egizak o'g'illarni erkalab o'pdi. Ha, o'tirmay yurt oshib ketarmidim. Yuragim siqildi. 22 tomorqani sug'ordim. Voy, shunaqami? Yaxshi qilibsiz. Ko'chatlar ja chanqagandi. Ha, aytgancha, sizga bir gap topib keldim. Gap? Nima ekan? Bugun bog'chadagilar aytib qolishdi. Qo'rg'onchaga shahardan Sokina degan folbin ayol kelibdi. O'lib ketgan Xalcha xolaning uyini mahalladagilar unga ijaraga beribdi. Odam bosib yotganmish. 2-3 qatnasangiz, ishingiz yurishib, yo'lingiz ochilib ketarmidi? Rosa maqtashdi qizlar. Obbo, o'sha Xalchalarning gapiga laqqa tushdingmi, a? Xotinini koyigan bo'ldi Sherali. Xudodan ham zo'r ekanmi o'sha folbin? Namuncha qaysar bo'lmasangiz, dedi xosiyat qovoqlari uyilib. Uyda siqilib o'tiribsiz. Shuning uchun so'rab surishtirdim-da, siz bo'lsangiz, xo'p, nima demoqchisan? Boraymi o'sha folbinga? Cho'ntakda bir miri bo'lmasa, quruq qo'lga fol ochmasa kerak. Bekordan bekorga shahardan kelmagandir. Mana, men bog'chada qizlardan 2000 qarz oldim. Yarmini oling-da, bir borib ko'ring. Zora ishingiz yurishib ko'rmaganday bo'lib ketsak. Sherali gapni urchitib o'tirmadi. Qizchasini qo'liga oldi-da, taragan suvdan xabar olgani tomorqa tarafga o'tdi. Kechki ovqatni yeb bo'lishgach, xosiyat yelim xaltachaga shisha idishda suv, isiriq, tuz solib berdi. Mana bu isiriq bilan tuzga dam solib beradi, tayinladi u yeriga. Suvni qaytarma qiladi, ichasiz. Ha, bu xotinlar balo. Ko'nglidan o'tkazdi Sherali. Ikkir-chikirigacha biladi-ya. Bahor havosi. Bir zumda osmonni quyi qora bulutlar qoplab, yomg'ir tomchilay boshladi. Sherali egniga kurtkasini ilib, velosipedda yo'lga tushdi. Folbinning ijara uyi 8 chaqirim chekinardi. 15-20 daqiqa yo'l yurib, Sherali ko'kimtir darvoza ro'parasida to'xtadi. Shu mahal darvoza g'iyqillab ochilib, ichkaridan 2-3 ayol qo'llarida tuguncha bilan chiqib qolishdi. Ular halloslab turgan Sheraliga bir-bir olayib qarab olishdi-da, pichirlashib jo'nab qolishdi. Sherali xijolat tortib, bir zum bo'sag'ada turib qoldi. Folbinga ayollar qatnaydi-da. Nimaga xosiyat o'zi kelmay uni jo'natdi? Ha-ya, shuncha yo'lga bir o'zi kelmaydi-ku axir. O'yladi u sekin bo'sag'a oshib ichkariga qadam qo'yarkan. Ishqilib sharmanda qilmaganda xudoyim. Folbin miqtigina, kulchi yuzi oppoq ayol ekan. Etagi kaltaligidan qip-qizil ishton yopishib turgan bondirlari bo'rtib ko'zga tashlanardi. Sherali hayron bo'ldi. Shaharlik ayollar lozimda yurmasdi-ku. Kalta ko'ylak kiyadiganlari oyoqlarini dirkillatib yurguchi edi. Ha, bu ayol taqvodor shekilli. Shunga lozim kiyib ro'mol o'rab olgan. Mullaga, keling, xizmat, kulimsirab so'radi Sokina, yuzlariga fotiha tortishgach. Ta'rifingizni eshitib keldim, dedi Sherali ko'zini olib qochib. Shu desangiz, ishlar sal yurishmay turibdi. Shunga tushundim. Qani, qo'lingizdagilarni mana bu dasturxon ustiga qo'ying-chi. Sherali xaltachadan shishadagi suvni, tuz va isiriqni birin-ketin olib,
ko'rsatilgan joyga qo'ydi. Yaxshi, ularga dam solib beraman. Isiriqdan har kuni 1-2 chindim tutatib turasiz. Tuzni hammalaring yeydigan ovqatga solib ishlataverasiz. Suvga bo'lsa, har kuni ertalab yuz qo'lingizni chayasiz. Undan keyin 3 martadan ho'plab ichasiz. Xo'p bo'ladi. Sokina ko'z ostidan Sheraliga ma'noli qarab qo'ydi-da, qo'liga oq g'altak ipni olib, yarim metrchasini uzdi va ipni tugib turib, o'zicha pichirlab afsun o'qiy boshladi. Sherali shu topda sehrlanib, tosh qotgancha ayolning lablaridan ko'z uza olmasdi. Sokina afsunni o'qib bo'lib, yuziga Fotiha tortdi va o'rnidan qo'zg'aldi. "Qani, mullaka, uy to'rini ko'rsatib" dedi u. "Manavi yerga turingchi." Sherali itoatkorona to'rga borib qaddini g'oz tutdi. "Endi ikkala qo'lingizni ham oldinga cho'zing." "Juda yaxshi. Endichi salom qilib men aytgan so'zlarni qaytarasiz." "Xo'p." Sokina ikki qo'lini oldinga cho'zib ta'zim qildi. "Avliyolarga salom." Sherali takrorladi. "Avliyolarga salom. O'tgan ota-bobolarimizga salom." Mashg'ulot 10 martalar takrorlangach, Sokina qo'llarini tushirib bir chetga o'tdi. "Endi qo'llaringizni tushirmay, ko'zlaringizni yuming. Faqat qimirlamang." Sherali ko'zlarini yumib, yarim daqiqacha tosh qotib turganda, beixtiyor chayqalib ketib, sal bo'lmasa 100 tuban yiqilayozdi. "Ana, ko'rdingizmi?" dedi Sokina jonlanib. Farishtalar belgi berdi. Mullaka, ishlaringiz ancha chatoqqa o'xshaydi. Agar hammasi yaxshi bo'lganda, sizni turtib yuborishmasdi." Umrida bunaqa sehru joduga duch kelmagan Sherali shu topda butkul folbinning ta'siriga tushib qoldi. Xayolida qarshisidagi ayol xaloskoridek tuyular, uning og'zidan chiqqan gapni so'zsiz ado etishga tayyor edi. "Qani, o'tiring" dedi Sokina. Sherali cho'kdi. "Ko'zlarimga tik qarang." "Mana qaradim. Xotiningizga ko'ngilsiz ekansiz, a?" Folbin Sheraliga qattiq tikildi. "Yo'q, Sherali yelkasini qisdi. "Unaqa emas. Yolg'on gapirmang, mullaka. Farishtalarim aytib turibdi. Ahyon-ahyonda begona ayollar bilan bo'lishni o'zingizcha orzulab qo'yarkansiz. Xotiningizni qomati egik, qo'llari qadoq, oyoqlari ham erkaklarnikidek beo'xshov. Yo boshqachami?" "To'g'ri-ku-ya", o'dranib javob qildi Sherali. "Ammo mayli, bu yog'ini menga qo'yib bering." Sokina gap tamom degandek jimib dasturxondagi ne'matlarga dam solgan bo'ldi. "Ertaga yana kelasiz. To men bo'ldi demagunimcha kelaverasiz." "Yaxshi." Sherali sekin qo'zg'alib, o'ng qo'lini cho'ntagiga tiqdi. Sokina uning bilagidan mahkam ushlab, "Shartmas, axir odamga savob ham kerak-ku." "Yo'q, olib qo'ying. Noqulay-ku." "Aytdim-ku, olmayman deb. Ertadan pul-mul deb tashvish qilib yurmang. Shundoq ham ishingiz yurishmay yotibdi. Ahvolingizni ko'rib bilib turib, sizdan pul olamanmi?" "Rahmat sizga, singlim." Kulimsirab, mingtalikni qayta cho'ntagiga tiqdi Sherali. "Yaxshiligingizni unutmayman. Ertaga kechikmasdan keling." "Bo'pti." Sherali xaltachani qo'liga oldi-da, shosha-pisha hovliga chiqdi. Ko'z ochib yumguncha bir hafta o'tib ketdi. Sherali qorong'u tushdi deguncha ichi qizib xaltacha qidirishga tushib qolar, Sokinaning oldiga qatnardi. Biroq sabr qolgur ishi yurishay demasdi. "Erimga nima bo'ldi o'zi?" deya Osiyat hayron. Folbin desa sakrab tushadigan odam oyog'ini qo'liga olib yugurgilab qoldi. Ta'sirini sezayotgandir-da. Sokina Folbin esa Sheralining ikki qo'lini oldinga cho'zdirib, salom qildirishdan charchamas. Mijozi tik turgan joyida qattiqroq chayqala boshlasa, farishtalarim ichingizga kirib olgan jinlarni haydab chiqaryapti deya vahima solardi. Qatnayotganining 10-kuni Sherali odatdagidek ko'zlarini yumib, qo'llarini oldinga cho'zgancha tek turarkan, beixtiyor munkib ketdi. Muvozanatini saqlolmay 100 tuban yiqildi. Ko'zlarini ochganda Sokinaning ustida yotardi. Sherali oldiniga xijolat tortib turib ketmoqchi bo'ldi. Biroq bo'yniga chirmashgan ayolning qo'llari uni arqonlab qo'ygandi. "Oh", derdi Sokina ko'zlarini yumgan ko'yi Sheralining bo'ynidan, ko'kragidan qayta-qayta hidlab. "Qanday yaxshi. Shu paytgacha qayerda edingiz, mullaka? Qayerda edingiz?" Erkak bo'lib, begona xotinga qo'lini tekkizib ko'rmagan Sherali nima qilarini bilmas. Turay desa, ilon tanasidek muloyim qo'llar bo'yniga chirmashgan. Iyagiga tiralib turgan Sokinaning ko'kraklari ohanrabodek o'ziga tortardi. Oxiri chiday olmadi. Sherali ayolni mahkam quchoqlab, telbalarcha duch kelgan joyidan o'pa boshladi.
Endi siz mening qulimga aylandingiz, dedi Sokina ancha vaqt bir-birlarini yalab yulqab yotishgach. Rozimisiz? Jonimni so'rang, jonimni. Uning mayin sochlaridan siladi Shirali. Faqat menga ayting, eringiz bormi yo yo'qmi? Judayam bilgingiz kelyaptimi? Ha, endi so'radim-da. Yaxshi. Erim bor, ammo u sizdek barnoy yigit emas. Juda landovur. Og'zidagi oshini ham oldirib, mo'ltirab o'tiraveradiganlar xilidan. Keyin qolganini aytishga uyalaman. Xullas, ko'nglim to'lmaydi undan. Tushuntira oldimmi? Ha, dedi Shirali. Tushundim. Endi-chi mullaka, ishingiz masalasida xo'sh, Shirali hushyor tortib, Sokinani qattiqroq quchdi. Hozircha men bilan birga ishlab tursangiz. Qanaqasiga? Nima ish qilaman? Hovlida odamlarga kiring chiqing qilib turasiz. Shu bahona birga bo'lganimdan ko'rgan bilgan gumonsiramaydi. Bu yoqda xotiningiz ham shubhaga bormaydi. Shiralining o'zi ham endi Sokinaning etagiga o'ralashganidan kayfi chog' edi. Bu gap unga juda ma'qul tushdi. Bo'pti, men roziman. Shirali endi folbinga zir qatnab turgan ayollardan tortinmay qo'ydi. Hovliga bemalol chiqib, Sokina tayinlaganidek rasm rusumida mijozlarni ichkariga boshlaydi. Kechqurunlari 3-4 soat folbinning quchog'ida ishrat qiladi. Uzun kun u ana shu huzurli lahzalarni kutib yashar, maishat obi-tobiga yetsin deya Sokina kunduzi bir shisha aroq ham olib keltirib qo'yardi. "Ey, xotin, qo'llaring panshahada, a? Nega oyoqlaring buncha beo'xshov?" so'rab qoldi tun yarimida shirakayf bo'lib folbinning yonidan qaytgan Shirali budagini allalab uxlatayotgan Xosiyatga ko'zi chaqchayib tikilib. "Nima?" Xosiyat yalt etib eriga o'girildi. "Nima dedingiz?" "Nega beo'xshovsan deyapman, g'alcha", takrorladi er cho'ntagidan Sokina bergan bir dasta pulni chiqarib ko'z-ko'z qilar ekan. "Bu nima deganingiz, dadasi? Shuncha yashab qanaqaligimni bilmaganmidingiz?" "Ha, bilmagan ekanman", ko'zini lo'q qildi Shirali. "Dunyodachi shunaqa ayollar bor. Ularga qarasang ko'zing yayraydi. Senchi o'lasanmi undoq u yoq bu yog'ingga qarab yursang?" "Hali shunaqami?" o'rnidan turib ketdi Xosiyat. "Men beo'xshov bo'ldimmi? Bo'pti. Istasangiz o'sha ko'zingiz yayraydiganini topib olavering. Faqatchi..." Xosiyat uxlab qolgan qizchasini qo'liga ilk ko'tarib oldi-da, narigi xonaga yo'naldi. "Faqat meni kamsitmang." Sahar mardonda shoshilib chiqib ketayotgan erining ortidan yotsirab qarab qolgan Xosiyatni o'y bosdi.